Mamlakatimizda prezidentimiz tashabbusi bilan ulug' ajdodlarimiz islom olamida yuksak e'tirofga sazovor bo'lgan olim va ulamolarimiz ilmiy ma'rifiy merosini o'rganish, ular dahosiga munosib ehtirom ko'rsatish, mangu qo'nim topgan manzillarini ziyoratgohlarga aylantirish, ma'rifiy islom mohiyatini tadqiq qiluvchi yangi ilmiy markazlar tashkil etish borasida o'tgan bir yil davomida amalga oshirilgan ishlarni har bir vatandoshimiz juda katta mamnunlik bilan tilga olmoqda. Bugungi kunda Samarqandda Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, Toshkentda Islom sivilizatsiyasi markazini tashkil etish, Sherobod tumanidagi Abu Iso Muhammad Termiziy, Qarshi tumanidagi Abul Muin Nasafiy ziyoratgohini ta'mirlash, Qoraqalpog'istonda Imom Eshon Muhammad, poytaxtimizdagi Imom Termiziy jomi masjidi va boshqa qadamjolarda keng miqyosdagi qurilish, ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Ajdodlarimizga, dinimiz va qadriyatlarimizga hurmat va ehtirom, e'zoz ramzi sifatidagi yana bir tashabbus. Toshkent shahrining Chilonzor tumanida yangi bunyod etilajak masjidga mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan nafaqat yurtimizda, balki butun islom olamida tan olingan vatandoshimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomi beriladigan bo'ldi. Prezidentimiz ushbu majmuada bo'lib, ulamolar, quruvchi va loyihachilar bilan muloqot qurdi. Ushbu masjidni ham zamonaviy, ham milliy an'analarimiz aks etgan holda barpo etish, bu yerda shayx hazratlari uchun muhtasham muzey ham bunyod etish yuzasidan o'z tavsiyalarini berdi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev Olmazor tumanida shahar faollari bilan samimiy muloqot chog'ida ushbu masalaga alohida to'xtalib o'tdi. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ziyoli odam, aqlli odamni juda hurmat qilib, juda ko'p uchrashardim. Shu odam juda ko'p kitob o'qigan odam edi. Men o'zim shu muloqotda ko'p bo'lganman. O'sha odam aytadilarki, kitob o'qimagan odamni ruhiyati ham, kelajagi ham, umuman umidi ham yo'q odamda. Bu odam arab tilini juda mukammal bilardi. Albatta, mana Imom al-Buxoriyni aytamiz, Maturidiyni aytamiz, Marg'iloniyni aytamiz, Termiziylar, lekin mustaqil O'zbekistonimizda ham shunday odamlar, bu odam juda aqlli bo'lgan. O'rta Osiyo Qozog'iston musulmonlar idorasining raisi va muftiy bo'lgan. O'sha paytlari ittifoqdan 20 ta eng ko'p bo'lsa hajga borgan, lekin o'sha O'rta Osiyo va Qozog'istondan 500 ta musulmonni 90-yil O'zbekistondan jo'natishga o'zi harakat qilib qo'ygan. O'sha paytlari eslangda bor, 90-yillari 1 million Qur'onni olib keltirgan Saudiya podshohiga o'zi bor. Hayot beshafqat bo'ladi degandek u odamga tuhmat, g'iybatlar ko'p bo'lgan. 93-yil u odam ko'chib ketishga majbur bo'ladi. Saudiya Arabistoniga, Makka va Madinada yashagan, keyin 94-yil Liviyaga borib, 2001-yilgacha o'sha yerda musofirchilikda yashab, ko'p kitoblar yozgan. Agar ochig'ini aytsak, Ibn Qohib, Abdulla Aripov, Muhammad Sodiq, Muhammad Yusufga o'xshagan mana shunday buyuk odamlar hozir yetishmayaptida. Qur'onni o'qigan odam va uni ilmiy bilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. U odamni bilganini ancha-muncha odam bilmasdi. Keyin u odam kam uxlar edi, ko'p yozib o'qiyardi. Keyin har kuni 2 soat sport bilan shug'ullanardi. Biz mana shunday buyuk odamlarimizni tarannum qilsak, kam bo'lmaymiz. Kitoblarni arab tilidan, fors tilidan o'zbek tiliga tarjima qildirgan odam. Qani bizda hozir shundaqalar? Qaysi davlatda musulmon ummasini yo musulmon davlatlari kim maqtanardi? Maturidiysi bormi? Al-Buxoriysi bormi? At-Termiziylari bormi? Farg'oniylari bormi? Marg'ilon yo'q bunaqa davlat. Kim buni tarannum qilyapti? Shuning Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf bizni mana shu ulamomiz, buyuk vatandoshimizni mana shunday kitoblar o'qigan odamni ham men o'ylayman joy-joyiga qo'ysin. Bu ham adolat. Bu ham sizni o'zligimizni anglash. Menga ko'p niyat qilardiki, qani endi bizni ham davlatda bir yaxshi masjid bo'lsa-da, nurli
İslam'da ben düşündürsem diyelim. Çünkü bugün bana şu adamda imamaya şu maçını koyup, bir yaşlı, şurada bir müzeyi koyup, şu müzeyde o adam diye şu tarannum kısak, ben öyleyim ben, biz özümüzde tarihimizde, milletimizde, memleketimizde, halkımızda bugün itibar etsem, ben öyleyim ben doğru olabilir. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf haqida qisqacha ma'lumot. U 1952-yilning 15-aprelida Andijon viloyatida tug'ilgan. 1970-yili Buxorodagi Mir Arab madrasasiga o'qishga kirgan. Madrasani bitirgandan so'ng Liviyadagi nufuzli bilim yurtida o'qigan. Mehnat faoliyatini Diniy idora jurnalida boshlab, Toshkent Islom institutida o'qituvchi, rektor mauni va rektor lavozimlarida ishlagan. 1989-yilda juda qiyin va murakkab davrda O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari Diniy idorasi raisi, muftiy bo'ldi. Bu davr islomiy ilmlar, diniy qadriyat va an'analar qayta tiklangan davr sifatida tariximizda alohida o'rin tutadi. Muftiy vazifasida u kishi xalqaro miqyosda ham keng faoliyat yuritib, ko'plab islom mamlakatlari bilan madaniy-ma'rifiy aloqalarni yo'lga qo'yish va rivojlantirishga erishgan. U kishi islom olamida ma'lum va mashhur bo'lgan kifoya, muxtasari viqoya, mazhablar birlik ramzi, mazhabsizlik, islom shariatiga tahdid soluvchi eng xatarli bid'at kabi kitoblarni o'zbek tilida sharhlab, o'sha murakkab yillarda ko'pdan ko'p behuda ixtiloflarning oldini olishga katta hissa qo'shgan. U kishi Misr Arab Respublikasining Nil lavri oltin nishoniga sazovor bo'lgan. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, zamonaviy O'zbekiston tarixida islomiy ilmlar bo'yicha hech kim bunday darajada yuksak mavqiga ko'tarilmagan. Bu kishini nima uchun misol uchun Qirg'izistonda, nima uchun Qozog'istonda, nima uchun Rossiyada, Turkmanistonda, hatto Janubiy Koreya va butun dunyoda yaxshi ko'rishadi. Sabab nima degan savol tug'iladi. Sababi bu kishining shiorida. Misol uchun har bir kitobda mana shunday shior bilan boshlanadi kitob. Ahli sunna val jamoa mazhabi asosida pok aqida va musaffo islomga intilish. Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish. Islomiy ma'rifat taratish, salafi solih ulug' mujtahidlarga ergashish, keng bag'rlilik va birodarlik ruhini tarqatish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va biddat xurofatlarini yo'qotish. Mana u kishining 120 yaqin kitoblari chop etildi. Har bir kitobda mana shu shior bor. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomiga masjid va muzey qurish, ijodini chuqur o'rganish, nomini abadiylashtirish borasidagi tashabbuslari xalqimiz, ulamolarimiz, ziyolilarimiz hamda shayx hazratlarining oila a'zolarida chuqur minnatdorlik tuyg'usini uyg'otdi. Kuni kecha prezidentimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomlarini abadiylashtirish to'g'risidagi fikrlari o'zbek xalqini juda ham to'lqinlantirib yubordi. Hatto shu ko'rsatuvni men qayta-qayta 12 soat 12 dagi sonini ham ko'rdim. Ko'rib ko'zlarimizda yosh bir-birlarimizni tabrikladik. Haqiqatan ham bizga xuddi shayx hazratlari yana qaytib kelgandek xursand bo'lib ketdik. Din yo'lida, millat yo'lida chekkan butun qayg'ulari, g'amlari, ilmiy ijodlari, sarflagan kuch, g'ayrat harakatlari hammasi kecha meni ko'zimda shunday bir namoyon bo'lib yuzaga chiqdi deb xursand bo'ldim. Shaxsan o'zim yig'lab ko'rdim. Hozirgi vaqtda davlatimiz rahbari olib borayotgan siyosatning asosiy maqsadi birinchi o'rinda xalqni ta'limi, xalqni ilmi, bir vaqtlar dunyoga ustoz bo'lgan bu xalqni o'sha darajaga qaytarish. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari xalqimizning sevikli farzandi edilar. Bu xalq uchun jon kuydirgan, xalqning ta'limiga, uning demak ma'rifatiga asosiy e'tiborlarini, hayotlarini, umrini to'laligicha sarflagan bir fidoi inson edilar. Haqiqatda kechadan beri butun dunyo musulmonlari tomonidan tabriklar qabul qilyapmiz. Hazratni dunyodagi shogirdlari xursand bo'lib, davlatimizni qo'llab-quvvatlab, prezidentimizning bu qarorlarini olqishlab, bizga o'z xursandchiliklarini izhor qilyaptilar. Butun dunyoda musulmon olamida ana shunday
quvonchli xabarlar. Ahli ilm do'stlarimizdan tabrik, xushxabarlarni ham qabul qildik. Bu xabarlarni keti uzilmayapti. Kecha biz ko'rdik, eshitdik. Davlatimiz rahbari agar u kishi hayot bo'lganlarida bizdagi bo'layotgan o'zgarishlarni dunyoga jar solib yetkizgan bo'lardilar. Mana shu gapda biz Hazratning shogirdlari nima qilishimiz kerakligini anglab oldik. Demak, biz Hazratning nomlarida, Hazratning o'rinlarida shu ishni bajarishimiz kerak. Kechagi kundan keyingi tashrifdan buyon, xususan ommaviy axborot vositalarida bu narsalarni e'lon qilinishidan keyin bizga hozirgacha mana bir tabriklar, qo'ng'iroqlar ko'p murojaatlar bo'lyapti. Bu albatta xalqimizni bu voqeadan xursand bo'lganliklarining alomatidir. Bu ishlarni olib boryapgan, hozirgi islohotlarga bosh bo'lib turgan muhtaram prezidentimizni haqlariga tinmasdan duoda bo'lganlarini bayon qilib, izhor qilib xabarlar yo'llab turishibdi. Bu ishni tashabbuskori bo'lgan muhtaram prezidentimizni olib boryapgan ishlarda Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Endi kecha ko'rib, nihoyatda xursand bo'lib, kasallarim ham neroq ketib qoldi. Prezidentimiz duo qilib o'tiribman. Ilmga chaqirishliklari, kitobga chaqirishliklari, umrlari uzoq bo'lsin, ko'z tegmasin, osmonda asrasin. Xudoyo xudovanda umrlariga, rizqlariga baraka bersin. Qilitgan ishlari xayrli bo'lsin. Hammasini Alloh taolo o'zi yordam bersin. Butun insonlarga qilgan ishlari hammasi chiroyli bo'lib o'rnab qolsin Xudoyo xudovanda. Vaqt va zamonlar o'tadi. Bunday ezgu ishlarimiz kelajak avlodlarga ma'naviy kuch va qudrat ato etib boraveradi. Chunki haqqoniy va adolatli tarix har bir xalq uchun mayoq bo'lib kelgan.